Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi заказ prinsipimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga esa 2025-yil 13 aprel kuni buni xudo xohlasa olib kelyapmiz. Bu Farg'onaga ketdi. Shunda kelib olib kelyapmiz. Buni размер iga keladigan bo'lsak, 1,40 ga 2,40 bo'ldi. Mana фура lar yaxshi тент dan qilib berdik. Mana ramlari швеллер. Tarafda press присол laridan 1 tonna 200 ga taradan bemalol лафетный balonlar bilan. Mana крыло lar mustahkam. Bu yerda kuzov nomeri, bu yerda бирка si, yana bu yerda замок lar bilan, zanjirlar bilan qo'yib berdik. Kim shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Yana o'zlari kelib olib ketyapti. Тент larga ham yaxshisidan qo'yib berdik. 1,40 ga 2,40 bo'ldi bu. Mana shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplarimiz bor. Mana taglari. Bu ishga emas. Konteyner listdan bo'ldi tagi. Ha. Mana bu yerda tayyor prinsiplarimiz ham bor. Ha, otga bu mana заказ. Mana bu yerda tayyor prinsiplarimiz ham bor. Murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplarimiz bor. Bu xudo xohlasa Farg'onaga ketdi, Qo'qonga. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.